с приходом к власти Шавката Мирзиёева в Узбекистане. O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyevning qudratga kelishini Rossiyadagi barcha musulmonlar va yaqin xorijdagi davlatlar ham katta umid bilan kutib olishgan edi. Boshlangan iliqlik shunchalik ilhomlantirib yubordiki, bizni yoshlar hatto Shavkat Mirziyoyevni Turkiya prezidentiga qiyoslay boshlashdi va uni O'rta Osiyolik Rajab Toyib Erdo'g'on deb atay boshladilar. Siyosatshunos jurnalist Ruslan Qurbonov Rossiyada millatlararo munosabatlar, islom, diniy erkinliklar va ijtimoiy siyosiy muammolar borasidagi mulohazalari ommaviy axborot vositalari orqali chiqishlari bilan mashhur. Shu bilan birga Rossiya Fanlar Akademiyasining Sharqshunoslik instituti katta ilmiy xodimi, Altair gumanitar g'oyalarni qo'llab-quvvatlash fondi rahbari Ruslan Qurbonov O'zbekistonda blogerlarning hibsga olinish voqealari ortidan mamlakatdagi jarayonlarga o'z munosabatini bildirdi. Потому что мы увидели столько многообещающих Chunki biz ko'p narsalarni va'da qiluvchi islohotlarni va harakatlarni ko'rgan edik. O'zbek xalqiga diniy ma'rifatda yetakchilik sifatlari qayta boshladi. Qo'shni davlatlar bilan yana do'stona munosabatlar o'rnatildi. Ko'pchiligimiz esa bu o'zgarishlar birdan to'xtab qolsa degan xavotirda ham edik. Ammo keyingi kunlarda O'zbekistonning o'zida ham, qo'shni xalqlarda ham bu umidlar yana navbatdagi bir ro'yo bo'lib chiqmadimi deb ko'ngli qolib, hafsalasi pir bo'lmoqda. O'zbekistonda mustaqil blogerlarning hibsga olinishi haqidagi so'nggi yangiliklar juda ham tashvishli. Ular O'zbekiston hukumatida nima yuz beryapti deb juda katta bir xavotirni uyg'otadi. Bu hibsga olishlar hukumatning qanchalik yuqori pilla poyasidan boshlangan. O'zbekiston prezidentining o'zi bulardan ne qadar xabardor? Yoki bu u olib borayotgan siyosatga qarshi bir sabotajga urinishlarining natijasimi? Haqiqatan ham o'rta bo'g'in kuch ishlatar tizimlari tomonidan sabotajdir balki. Ularni shuncha yil ko'nikib qolgan oxiridan chetlatilgani, qo'llarini bog'lashgani uchun balki mana shu tarzda o'ch olishayotgandir. Qaydam bo'lishi mumkin. Bunday holat Rossiyada ham mavjud. Undan uyalish kerak emas. Bu yangi yosh mustaqil davlatlarda o'sish kasalligi ham deyiladi. Kuch tizimlari, hokimiyatning o'rta qatlami, yuqori bosqich hukumatning qarorlarini sabotaj qilishga, uni chippakka chiqarishga urinadi. Bunga qarshi kurashish lozim. Jurnalist sifatida o'zim ham tushunishni istar edim. Biz nimaga hozir yuzma-yuz kelyapmiz? Xudo ko'rsatmasin, bu yuqori hukumatning o'zi boshlagan siyosat bo'lmasin. Chunki unda hammamizda umidsizlik va ishonchsizlik paydo bo'ladi-ku. Janob Mirziyoyev oxirgi paytlarda sarmoyalarni jalb qilish, mamlakat imijini xalqaro maydonlarda yaxshilash bo'yicha olib borayotgan islohotlarni puchga chiqaradi-ku. Shaxsan men O'zbekistonda ro'y berayotgan jarayonlarni katta qiziqish bilan kuzataman. Ayni paytda hibsga olingan blogerlarning taqdiridan juda ham tashvishdaman. Umid qilamizki, adolat qaror topadi va sobiq Sovet ittifoqidagi ayrim mamlakatlarda kabi bir vaziyat qaytarilmaydi. Bu yosh yigitlar siyosiy tutqun bo'lishsa, siyosiy mahkumga aylanishsa, xalqaro tashkilotlar ham jim qarab turishmaydi. Dunyo bo'ylab bong uriladi, namoyishlar o'tkaziladi. Bunday vaziyatlarda yana nimalar bo'lishini bilamiz-ku. Bularning bari esa O'zbekistonning xalqaro hamjamiyatdagi obro'siga putur yetkazmay qolmaydi. O'zbekistonning mana shunday holatga tushib qolishini hech ham istamasdim. O'zbekiston davlat rahbari mamlakatdagi turli muammolarga va voqealarga nisbatan namoyish etayotgan qattiqqo'lligini video yozuvlarda ko'rayapmiz. Hozirgi vaziyatni ham ana shunday qat'iyat bilan ijobiy hal etar. Bu o'zbek xalqiga ham, hukumatiga ham, qo'shni mamlakatlarga ham, Yevropadagi huquqni himoya qilish idoralariga ham shuni namoyish etadiki, mamlakatni tartibga soladigan insonlar. Yevropeyskim правозащитным организациям, что в стране есть кому навести порядок.